kimyoviy bog'lanish 60. test uglerod 3, vodorod x va OH 2 ko'rinishdagi molekula qutbli kovalent bog'lari soni sakkizta bo'lsa kning qiymatini toping qutbli kovalent bog' nima elektr manfiliklari o'zaro farq qiladigan atomlar o'rtasida demak bog'lanish oash bo'ladigan bo'lsa bu agar oashda bilamizki demak bir chekkasida vodorod bo'ladi va bu vodorod va kislorod o'rtasidagi bog' qutbli kovalent bog' bo'ladi bu kislorod vodorod bilan bog'lanaolmaydi suv bo'lib qoladi bundad ya'ni vodorodni boshqa qo'li yo'q uglerod bilan bog'lanishi kerak oshlar demak osharni bitta qo'li uglerod bilan bog'langan bo'lishi kerak va uglerod va kislorod o'rtasidagi bog'lar ham qutubli kovalent bog' demak ikkita osh bor degani bu yerda aniq to'rtta qutbli kovalent bog' bor degani to'rtta endi bizga aytyaptiki modda bitta molekulasida moddani 8 ta qutbli kovalent bog' bor agar 8 dan 4 ni ayiradigan bo'lsam yana 4 ta qutbli kovalent bog' qoladi uglerod va uglerod bog'lari bu qutbsiz kovalent ya'ni ikkita bir xil atom elektr manfiyligi bir xil bo'lgan atomlar o'rtasidagi bog'lanish o'sha uchun qolgan bu 4 ta bog' uglerod va vodorod o'rtasidagi bog'larga to'g'ri keladi 4 ta yana demak uglerod va vodorod o'rtasida 4 ta bog' bo'lishi uchun moddada yana 4 ta vodorod bo'lishi kerak ya'ni mana bu oshdan tashqari yana 4 ta vodorod bo'lishi kerak bu degani mana bu yerdagi x 4 ga teng degan. demak d javobni olishimiz kerak